tanib aytishimiz kerak. Bu korxonamiz HBK tekstilli korxona, to'qimachilik korxonasi bo'lib, bu 2025-yil mart oyida bankrotlik alomatiga uchrab 285 kishi ishsiz qolgan edi. Bu yerda viloyat hokimi Botir Komilov o'zlari kelib, ko'rib, buni bo'yicha aniq individual topshiriq berib, ishchi guruh komissiyasini tuzdilarda yangi buni korxona ochtirib, Qarakol spinning korxonasi ochildi. Bu yerda yana 5000 tonna yiliga paxtani qayta ishlaydigan korxona texnologiya olib kelib, ishni mo'ltirashtirib yuritib berdi. Buning hisobiga 260 ga yaqin hozir ishchi o'rni ishlayapti. O'rtacha oyligi bilan 3 milliondan 10 milliongacha oylik olyapti. Aholining kayfiyati ham yaxshi. Bu ham sanoat juda turtki berdi. Biz avval so'rayapmizda tumanda so'rayapti. Bu 2026 yakuni 2027 ga o'sha driver loyihalarimizdan bittasiga aylanib bordi.